O menga qara. Artis, men senga aytdim. Bu uyda qorayni ko'rmay deb. Oyim mollarda o'zingni ko'rsatmagin, tushundingmi rol o'yna. Sur bu yerdan uyingga. Kelgunimcha yo'q bo'lgin, tushundingmi? Oyim bilmasinlar. Oye, bo'ldi qiling, nima men sizga yosh bolamanmi? Sen yosh bolamassan. Ha. Sen go'daksan. Hamma yo'g'ni rasvo qilib tashlabsan ko. Mana senga. Mana senga. Mana senga. Oye, o'zingizni bosing. Bo'ldi. Ha, joning og'ridimi? Ha? Og'ridimi? Ana shunaqa bo'ladi. Bu ham hali senga kam. Hey, bu xipchinlardan katta kuyovim ham kaltak yegan. Hiylalarimiz zo'rini o'sha ko'rgan. Hali senga bularni ko'rsatmadim-a? O'zingcha jash, shuning uchun erkalanib ketding. Ketsam bo'ladimi? O'tir! Sizga kim bo'laman, Farrohbek? Oyim bo'lasiz. Ha, yashang. Oyiz bo'lsam, demak, ozgina urishga haqqim bor. Ha, unga xafa bo'lmasangiz kerak, a? Xo'p. Gunohim nima o'zi? Ha? Gunohingizni bilmadingizmi shu paytgacha, a? Kim senga boshqasini sevib qolsin dedi, a? Ha? Xotini bor, bolasi bor odam boshqasiga ko'zini suzadimi? Ko'zing teshilgur. Hali mani qizim senga to'nka semiz bo'lib qoldimi, a? Semiz bo'lib qoldimi, a? Bo'ldi, oyi. Urur, men bo'ldi endi. Seni urib o'ldirsam ham arziydi. Sen aktyorlikni mandan o'rgan. Yana aktyor bo'larmish bu kishi. Avval o'zing bitta qizni oq yuvib oq taragin. Keyin birovni qizini xo'rlaysan, tushundingmi? Tushundingmi deyapman? Ko'zing teshilgur. Mana senga. Oyi, namuncha ururasiz. Xipchiningiz ham qattiqligini bilasizmi? Bu xipchinim kuyovlar bob qilib tayyorlangan. Mana shunaqa xipchin bu. Hozir og'rishi xolibi. Hali kechasi bilan achishib og'riydi. Shunaqa o'yinga tushasan. Sevib qolganingga pushaymon qilasan. Ahmoq. Ey, o'pta, chiqama. Ey. Ulmas, och eshikni. Voy xudoyim, ey. Voy, ochasam yo'mi? Kobra. Ey, ulmasa. Hey, hey. Ulmasoy? Och dedim. Hey, ulmasoy. Ana. Voy. Tezroq chiq, yering o'ldirgani ichib ketdi-ya. Och dedim. Ey. Oyi, bor qara. Bir pasta ya. Voy, yaxshi ko'rgan eringa qara. Voy. Voshadim senga. Bir soatda tayyor bo'pti, bor qara. Ajab yo'q. Oyi. Endi nima qilamiz? Voy. Qo'shnikka chiqamiz. Qayoqqa chiqasan? Qo'shni yangi kelin tushirgan-ku. Yangi kelin tushgan joyda balo bormi bizga? Bor, eringa qara. Yaxshi ko'rgan yeringga. Bor, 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 bor. Ochasam yo'q dedi. Tepa hozir. Voy, voy. Ey, Mahzuna, bolani olib kirsin-chi. Olib kir. Bo'pti, oyi. Hay, hay, to'xta dedim. Hay, to'xta dedim. Hay, yashsha magur. Don Juan, hey, duxing yetmasa ekan, sevib nima qilarding, a? Sevmay ado bo'g'ir, ko'zlaring teshilsin sani. Sevish uchun ham dux kerak, dux.
Tövbe kıldım. Tövbe kıldım ey. Cinni bop koyayım mı bile? Avukat kılıp mihman kılaman diken ege. İş anıp kırın bana. Kalteyi bilen seval hadi ya. Kılamız indi. Kuşu olsa ikilemiz yem de abdalamızı çıkaradı. Ben yakara. Hazır yereğini aldap süldüm. Üyüye ap kerim. Yat kızı koy. Kulap kasın. Bar. Bar bar çık. Bar. Hazır beni koşup öldürüp koyadı. Bar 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 tez rak bar. Yaxşı görmey öl. Yaxşı görmey öl. Aç dedim. Oy. Oy. Ne aç mıysa? Kim bile miydi uydu? Beni kırışım kalem hep sen mi? Ay uyu onu kıymaz dedesi. Oy. Oley kalı oley. Ayın mı kan basımları kurtarılıp gitken kesel bu yatıp bile. Amin öldü mü? Değil mi? Münge kekerim ki. Oley ne kan bası boş yaptım. Yok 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 ona kımaz. Umumu ona kımaz dedesi. İyi de. Minnet kılı yapsam mı? Yok yok minnet kılı. Keteyim mi? Keteyim mi? Yok yok yok. Gitmeyin. Gitmeyin iltibas. Menge onu itke karagen diye karaydı. Yo yo onu karamaydı. Ammazge sahip dursan. Nima gibi sahip durma. Sen bana başı kop geldin. Nima kılındı. Oyumcu da kursallıp zanki gelin bu sen. Bana her kurganda alkaş değilim. Yo yo. Ayt mı alkaş mam mı? Sızıma sana ortalık. İçemem bana ayt. Kaçar içtim ayt. Yo içime gelsiz. Sen ayıp dursan. Sen öldürem ağır. Oy dadası. Yok kanka. Aya. Oy nasıl öldürüp koyadı aya. Bir kakarın. Oy. Yıktı bana. Yıktı. Oy yıkılıp düştü o. Oy dadası. Oy. Oy onu alın. Oy. Oy. Yo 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 dadası. Oy. Oy. Oy dadası. Vay! Bir haki! Bir haki öldüremen! Hey, hey, hey! Ha? Vay! Kim öldürmekçisi? Ha? Eğer bunu öldürsen cerak cerak buldu, kim yeredi sanki? Hmm. Ha? Ayı! Yok! Yok ayı! Ayı kırıp gidin! Kırıp gidin ayı! İçmeyi zahar günahını içkin! Ne mi? Kuzların göleymeyi ölgür! Sen ajdor hasan, ilansan, çayansan, kobra. Sen ajdor öldüremem. Vay öldürüp koyadı. Vay adam öldüremem sana. Vay, vay. Oye. Ha? Bu ne makyeniz? Ne makildim? Ki o gibi şöyle kopalmamı ile kalasız mı? Siz kaynanasız. Kuyov bu meyi ölsün. Kuyov yok deyip bekorga etişme git. Endi Faruk hakem umur bot kayıtıp gemiydi la. Şu işi bekor kıldıyız. Kıp yapırma. Hazır sanam kelte giysen. Nima senlerge aile oyuncak mı? Ha? Bitti adamı etkeni bilen aile buzulup kete uğradı gen. Cimgine gelişip yaşamıysam mı? Daro arazlap kelip amastan. Ya saniyem hıfçim lan bir sevaleyim mi? Oycan. Aileme menge ahmak. Avazini uçur. Eringe yakşı gapırıp, şirin gapini gapırıp, erkelatıp, ozinge bana şunda kılıp bağlı var mıysam mı? Ozinge karam yapsan dese karam mıysam mı? Ay ay ay, çırali bulup, pardos andos kılıp, dökeleni sepip, onge yakışke hareket kımıysam mı? Nadan. Ey, kerek bilsa sport bilan shug'ullan, tushundingmi? Figurani sal epaqaga keltir. Eringni ko'zi sandan boshqasini ko'rmaydigan bo'lib qolsin. Avvalambor ko'zginasi teshilsin. Boshqasini sevib qolgan bo'lsa, demak, san shunga oborgansan.
O'zingga qaramagansan, e'tibor bermagansan. Ayol kishi o'ziga qarab, pardoz andoz qilib, dukilani sepib, nozi karashma qilib tursa, eri boshqasiga qaramaydi ham, ketib ham qolmaydi, tushundingmi? Aybni boshi o'zingda. Hey, voy voy voy, yana ko'z yoshingni oqizib, mana uyimga kelib o'tiribsan, uyalmasdan. Oysha, ataylab qildimmi? Farog' akam, tamomam o'zgarib qolganlar. O'zimga qarash qaramasligim umuman ahamiyatsiz. Gapingga ishonib turaveraman. Xullas, sanlarga bir hafta muhlat. Ering esini yig'ib seni olib ketsa, olib ketdi. Bo'lmasa, men o'zim sanlarni ajratib tashlayman. Ammo lekin men ajratgandan keyin qaytib yarashni xayolingga keltirma. Tushundingmi? Qulog'ing bilan yaxshilab eshitib ol, qulog'ingga quyib ol. Oyi. Oyi bu nima? Qilganingiz. Oyi. Oy, oy, og'am. Hech me zahargindan ichki iloyim. Qaro yerga qopqa bugun iloyim. Menga qara. Juvormay o'lgin iloyim, juvormay o'lgur. Dadasi, uyga kirib yotding. O'chirov azin. San, bugundan boshlab ishga chiqmaysan. Tashiysan o'sha ishini. Oyog'ingni urib sindiraman. Aram, mana. Man sandastingdan bosh ko'tarolmay qoldim. Ko'chira yurolmayapman. Nimaga? Gapiring, nima uchun? Nimagaligini o'zing yaxshi bilasan. Qisqasi ishga chiqmaysan. Tamom, assalom. Men seni yaxshi urib o'ldiraman. O'ldirmay o'zing o'lib ketgin iloyim. Alakonda onangni ham o'ldiraman. Bo'ldi. Aytib qo'y. O'zing o'lasan, o'zing. Ona qo'shilmasa ayt. Aralashmas. Qizimni pulini qurtdek sanab olib zahringa ichmay o'lgur. Dadasi, uyga kiring, yuring. Turing. Agar. Turib qoling. Ha, chekirdagingdan rak bo'lgan. Aroni ham yutolmay qolibman. Yuring, dadasi, yuring, uyga kiring. Oyijon. So'ragad. Onaga qiz topgandik. Shu bilan bir ko'rishib gaplashasizmi degandim. Eshik tagida edi, chaqiraymi? Chaqir. Ismi Farida. Farida? Kiravering. Va alaykum assalom. Sal ko'zimga issiq ko'rinyapsan. Oyjon, tanib qoldingizmi? Haligi. Menimcha adashmagan bo'lsangiz kerak. Bu haligi rahmatli ko'karmas ayol. Nimagadir ko'rganimda jahlim chiqdi. Shunga ekanda qizim, sen-ku yaxshi odamlarni qizisan. Avval surishtirganman. Qaynonang arazlab uydan ketib qolganida ancha o'zgaribsan. Uzr xolajon, u paytda arzimagan sabablar bilan shunaqa kelishmovchilik chiqqandi. Men boshqa narsadan xavotirdaman. San avval ko'karmas bilan oz-moz yashagansan. Qoning buzilgan bo'lishi mumkin. Masalan, yolg'onni ko'p gapiradigan,
boshqalarni uxlatadigan odating yo'qmi? Ha? Shu paytgacha unaqa ish qilmaganman, xolajon. Oyjon. Qo'y endi bunaqa gaplarni. Ko'karmas bilan qoni birmas qo'yjon. Bu gaplarni bekorga aytmayapman, qizim. Ko'nglingga olma. Sandan tug'iladigan bola mani nevaram bo'ladi. Agar shu shartga haliga so'ragat deydimi? Shunga rozi bo'lsang, yaxshigina pul beramiz. San esa bizga bola tug'ib berasan. Keyin umuman u bilan aloqang bo'lmaydi. Bu sirni o'zing bilan go'rga olib ketasan. Xabarim bor. Menga muxlisa bu hammasini tushuntirdilar. Oyjon, hammasini tushuntirganman. Qo'ldan kelgancha harakat qilaman. Qo'ldan kelgancha degan narsa yo'q. Bu ishda xavf ko'p. Ayniqsa qudam bilmasligi kerak. Agar keyinchalik kelishuvni buzsang, mandan yaxshilik kutma. Lekin bizni rozi qilsang, biz ham seni astoydil xursand qilamiz. Kelishdik, xolajon. Menga kelishilgan pulni kechiktirmasdan to'lasanglar bo'lgani. Bu yoqdan ko'nglingiz xotirjam bo'lsin. Lavz berdikmi? Uni ortaq bilan bajaramiz. To'g'rimi, Muxlisa? Albatta. Rahmat sizga, Faridaxon. Rahmatga hali sal ertaroq. Avval ishimiz bitsin. Keyin kerak bo'lsa, boshimiz yerga tekkuncha ta'zim qilamiz. Oyi, nima desa shu. Rahmat sizga. Sevaraxon? Sevaraxon? Ho, bo'la qoling, kech qolyapsiz. Hozir oyijon, hozir. Bo'ling. Vay, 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 ochilib ketganingizni qarang, muncha chiroylisiz a. Ketdikmi? Ha, ketdik. Bo'pti, ketdik. Ha, oyi. Qayerga ketyapsizlar? Biz ketyapmiz, Sobir tog'aynikida yig'im bor ekan. Ikkalamiz chaqirgan. Kelinimni bir ko'rsatib, hammani ko'zini kuydirib kelay. Oyi, ha, restoranga joy buyurtma qilib qo'ygandim. Keliningiz bilan bugun aylanib kelamiz deb. Olib ketyapsizmi? Voy. Ha? Voy. Bilmasmading? Boshqa kunga ko'chirarsan, yur o'zing ham. Oyi, yaxshi joyda. Bu ham to'ydan keyin o'tiribdi, xishqaq chiqqani yo'q, zerikib qoldi. O'shanchu bir aylantirib kelay degandim. A, yuring o'zingizdan biza bilan. Ha, yo'q, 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 yo'q. Tog'alaring kutyapti. Mayli, sizlar bo'lmasa, borib aylanib kelinglar. Boshqa safar olib borarman. Oyi, siz ham biza bilan borsangiz bo'lardi. Yo'q, meni tog'alaring kutishyapti. Bormasam bo'lmaydi. Unda yaxshi borib keling, xo'p? Xo'p. Mana qara, seni oyim oldiga yaqinlashgani yetmaganda endi qarindosh urug'im orasiga kirmoqchimisan? Nimani reja qilgansan o'zi? Ha? Maqsading nima? Nimaga sen o'zingdan bizani oilamiz a'zosi yasab olding? Oyjon, o'zlari. Ya oyjonlami? Sen oyim emas u odam. Mayin qara, senga necha marta tushuntirishim kerak? Sen bu uyda oshiqchasan, ket. Hozir qarindosh urug'im oldiga borib, tanishib, keyin oxirida aytamizmi? A? Reklama qilamizmi hammaga? Nimaga chuqurlashyapsan? Bor, ko'zimga ko'rinmagin, bor. Bo'l. Uf. Sal qo'sa qarindosh urug'imga ham tanitardi o'zini. Bo'lmasam oyijon, biz Faridani uyiga kuzatib qo'ya qolaylik. Mayli. Bora qolinglar. Xo'p. Mayli oyi, yaxshi qoling. Yaxshi boringlar. Negadir ko'nglim xotirjam bo'lmadi. Ish qilib ko'nglim aldagan bo'lsin.
Dada, aytadigan gapingiz bo'lsa tomoq qirmasdan sharta-sharta ayting. Hali tan beri nima gapirarkan sizni bo'ylab o'tiribman. Ey, yasha qizim. Mash xarakterin xuddi o'zimga o'xshaydi. Endi maqsad ko'rsak. O'sha yigit mana. Qachongacha mushish chiqa o'ynamoqsan? O'zi yaxshi ko'rasanmi uni? Farruh aka yaxshi ko'rsa, yaxshi ko'rib qolgudek inson. Kelishgan, xushmuomila. Uni ustiga boyvachcha. Lekin men uni qattiq sevib qolmaslik uchun o'zimni ruhiy tayyorlayapman. Har doim o'zimga, Shahrizoda hissiyotga berilma. Uni oilasi, xotini bor deb aldayman. Malades qizim. Yasha bor. Mana endi to'g'ri o'ylabsan. U boladan bizga keladigan foyda bitta. Uni boyligidan foydalanishimiz kerak. Buni oldin ham aytganman, keyin ham aytaman. Shunaqa deysiz-u dada. Lekin Farruh akadek inson bilan turmush qursam yomon bo'lmasdi. Kalta o'ylama. Sen bilan 2 yil yashar, bor ana 5 yil yashar. Lekin vaqti kelar. Birinchi oilasini oldiga qaytadi. Sen hayotni past balandini mendan so'ra. Men esa undan umidvor bo'lib yuribman. Farruh aka bilan turmush qurib, baxtli hayot kechiramiz deb. Ey, yig'ishlar unaqa umidvorli. Baxtli hayot haqida o'ylashing, fikrlashing yaxshi. Meni ham baxtli hayot kechirgim keladi qizim. Uning uchun turmush qurish shart emas. Mana senga. Mana senga. Oyi! Ay, nima qilyapsiz ey? Tur dedim senga. Oyi, uxlayotgan bo'lsam, nima qilyapsiz ey? Nimaga yana shu yerda yotibsan? Uf. Ha? Yana shu mavzu, oyi. Men seni nimaga uylantirdim? Ha, shunaqa ekansan, nimaga uylanding? A, soqqa bosh bo'lib o'tib ketaverasanmi? Oyi, iltimos, biz yosh oila bo'lsak, tinch qo'ying, o'zimiz sekin gaplashib ketamiz. Abruzim yotib o'rganib qolgan ekanman. Yonimda bitta so'laqmonda ayol pishillab yotsa, ko'nika olmayapman. Uf. Nima? Kelin xurraga o'tarkanmi? Oyi, keliningiz yaxshi. Shunchaki yonimda kimdir uxlashiga ko'nika olmayapman. Ey! Yig'ishtir qilig'ingni. Yig'ishtir. Yo, biror muammo bormi? Yo'q, ey oyi. Hammasi joyida. Bo'lmasa oldimga tush. Tur o'rningdan. Kir kelinni oldiga. Ey, yosh bola deydingiz, oyi. Qo'ying, tinchgina yotibman-ku. Tur. Chillali kelinni yolg'iz qoldirib, o'zing mehmonxonaga chiqib yotishingni qara. A, bo'pti, olaymanmi kaltagingizni? Qattan uzib keldi, kilosi yo'q edi qo'limizda. Kir. Yur, mana senga. Qani yana bir marta mehmonxonada yotchi. Seni nima qilarkin men? Siz ham kelin. Shalpaymasdan eringizni mahkam ushlasangiz bo'lmaydimi? Oyi, bo'ldi qiling. Baqir urmasangiz-chi. Yosh bolamizmi sizga? Yosh bolasan. Yosh bola bo'lmasang shunaqa qilarmiding? Xotinini yolg'iz qoldirib. Ya? Chillali narsa. Bitta uyda birga yotsalaring bo'lmaydimi? Rasa mashiniksiz dedi. Sen? Mashinini qizisan. Bo'ldim, kuydim. Yuragingni qiynab nima qilasan? Sen alda. Qulog'iga tep, pulini ol. Ey, puling bo'lsa. Baxt degani. Cho'ntagingda. Sen. Farruhni pulli olaver. Mana men senga baxtli hayot qanaqa bo'lishini ko'rsataman. Xo'p dedi. Aytganingizni qilaman. Menga qarang kelin. Erizi ishdan kelishini pastda kutib oling bo'ptimi?
uxlamasdan kutib o'tiribman-ku men. Erjon var kelishi bilan mazali-mazali ovqatlarni qilib oldiga qo'ying. Uyingizga kirib qamalib o'tirib olasiz. Erjon var kelishiga ovqat yeysizmi? Qorningiz ochmi, to'qmi deb so'rang. Oyjon, qo'limdan kelgancha harakat qilyapman. Oyi, buni urushmang. Bu shundoq ham qiladiganini qilib bo'lgan. Tushunmadim. Nima bo'lgan? Boshqatdan gapir, tushunmadim. Shu qo'lidan kelgancha ishlarni qilib yuribdi demoqchiman, oyi. Kiyimlarim toza, dazmollangan. Shunchaki nargi xonada yotkim keldi. Men tushunmayman. Shu xonada yotasan. Yana bir marta ko'ray, yana bir marta ko'ray. Eringizni alohida yotganini. Sizni ham xafa qilaman. Seni ham xafa qilaman. Ustingdan quluflab ketaman ikkovingni. Bu nima qilganingiz endi, oyi? Ha, shunaqa qilaman endi. Uf. Bola bog'cha o'p ketdi hamma yo. Men senga aytgandim-a? Narsalaringni yig'ishtirib tezroq ketgin deb. Men senga bu gaplarni bekorga aytmaganman. Shunaqa muammolar borgan sari kelib chiqaveradi. Sen bo'lsang mendan 10 kun vaqt so'rayapsan. Men qanaqa qilib sen bilan 10 kunni o'tkazaman? Bunaqa og'ir sirni qanaqa ko'tarib yuraman? 10 kungacha oyimga nima deyman? Mashinaqa har kuni yosh bolaga o'xshab ustimizdan quplab chiqib ketaveradimi? Bilib turibman. Sizga ham oson emas. Lekin bo'lmasam chiqib ket uydan. 10 kungina chidab turish qiz bola nomusini yo'qotgan ekan degan gapdan yengilroq emasmi? Bo'pti. Sen aytganingdek bo'la qolsan. Mujik bo'lsa, oxirgacha mujik bo'lamiz. Sen uchun 10 kunchi deb beraman. Faqat gapingda tur. 10 kundan keyin hamma narsani yig'ishtirib uyinga ket. Qani, Xosiyat opani kelini, bir yerga joy solingchi. Yana yerda yotasizmi? Mamma, yerda sen yotasan. Men divanda uxlayman. Tushundingmi? Bunda olib qarasa, senga ko'rpacha ham shart emas. Gilamda ham yotib ketavergan. Bu qilgan ishing uchun. Agar mani ulpatlarim bo'lsa haydama. Men o'zim chiqaman. Hozir. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Shahrizoda yaxshimisiz? Rahmat. Dadangiz uydami? Uydalar. Tinchlikmi, Umid aka? Tinchlik. Dadangiz qani? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Doniyor aka. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Rahmat. Nima gaplar? Tinchlikmi? Hech gap yo'q. Qo'shnilaringizdan shikoyat tushdi. A? Nimadir bo'ldimi? Ha, bo'pti-da. Pasta do'konning oldida janjal bo'pti. Hammasi sizning ulfatlaringiz ekan. Yo'q. Xabarim yo'q. Ichida siz yo'qmidingiz? Yo'q. Bugun uydan chiqqanim yo'q. Doniyor aka. Men sizni bir marta kechirgan edim. Nogiron deb. Ikki marta kechirdim. Agar yana bir marta shunaqa ishlarga aralashsangiz, bu safar kechirmayman. Nogironligingizga ham qarab o'tirmayman. Tushundingizmi? Xo'p. Rahmat. Xale, yerda yotishmas ekanmi? Ha. Sen shu kunlarni orzu qilganmiding? Menga rahmi kelyapti. Joni achyapti deb o'ylamagin. Sendagi insonlarga umuman jonim achishmaydi. Shunchaki sen ota-onangga rahmim keladi. Otam bilan suhbatlashganimda yaxshi insoniylar bitta deb bilingandi. Agar men hozir sani sirini ochsam, yoki ade, yoki oying sahr bo'ladi, yoki insult bo'ladi. Men o'sha odamlar uchun achinaman. Sen uchun emas. Agar shu gap ko'cha-ko'yga chiqib ketsa bilasanmi kim degan odam bo'laman?
Kerak bo'lsa o'rtoqlarim ham men bilan gaplashmay qo'yishadi. Bir tomondan to'g'ri, rahimdilligim bor. Har doim o'zimga pand beradi bu xislatim. Turoningda. Joyingga chiqib yot. Faqat menga umuman yaqinlashmaysan. Yastiqdan oyog'i saniki, bu yog'i meniki. Menga tinchlik kerak. Tushundingizmi? Yana dadangizni chiqibdi-yu Shahrizoda. Uzr, boshqa qaytarilmaydi. Uyga har xil qalang'i qasang'ilarni olib kelayotgan ekan. Men sizga aytib qo'yay. Oxirgi marta ogohlantiribman. Agar yana shunaqa holat qaytarilsa, men bu safar hech kimni kechirmayman. Xo'p. Yaxshi, o'zingiz aqlli qizsiz, iltimos. O'zingiz e'tibor bilan dadangizga qarang. Ertaga yana biron-bir jinoyat sodir bo'lib ketib qolmasin. Xo'p. Mayli, yaxshi o'tiringlar. Uzr. Rahmat. Dada. Ha? İçkeniz yetmagani dey. Yana ko'chada mushtlashib yuribsizmi? Nima deyapsan? U gapiraveradi bular. O'zi bir nogiron bo'lsam. Men biromona mushtlashadigan odammanmi? Kimdir mushlashgan bo'lsa, mana nima aloqam bor? Afsus. Sen juda ham baxtli kelin bo'lishing mumkin edi. Eng oliy baxtga loyiq eding. Ammo bu senga nasib qilmadi. Eng afsus. Agar nomusing toptalmaganda, seni kaftimda ko'tarib yurgan bo'lardim. Hayotimizning eng shirin damlarini o'tkazayotgan bo'lardik. Lekin birgina xatoing hayotingni barbod qildi. Hamma aybni Mansurdan ko'rurmasdan, o'zing ehtiyot bo'lsang bo'lmasmidi? Eh, afsus. O'zim orzu qilgan shahzodam yonimda yo. Lekin unga qo'lim yetmaydi. Shunchaligan baxtsiz bo'lamanmi? Barcha kelinlarga baxt ulashgan chimildiq menga tikon kabi botyapti. Nimaga Mansurni shuncha payt uyimizga kirib yurishiga yo'l qo'ydim? Nimaga uni o'zimga yaqinlashtirdim? Axir, bo'yi yetgan qiz bilan yigit o'rtasida qalin parda bo'lish kerak-ku. Baxtim soli bo'lgan go'shanga endi jahannam otash kabi meni yondiryapti. Ay, boshim. Rasa ko'p ichdingizda kecha. Hech tugamayapti-da shu ichish. Nima qilgansiz bu? Hay endi onasiz. Sar yaxshi ko'raman-da. Yaxshi ko'rmayman. Shu ham qiliqmi? O, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Chich, chim, chim. Shu yoshda qarib qo'yilmagan. Assalomu alaykum. Meni mehribon onajonim. Yaxshidam oldingizmi? Nari turay. Nari turing. Bo'pti. Voy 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 voy. Onajon. Erkak kishi ham shunaqa anqiydim, ha? Ay endi kecha atir ko'proq sepib yuboribman. Atirmas arona deng? Ay yo yo yo. Arog'am bo'lsin ilohim. Ko'p gapiravermang, jim o'tiring. Onajon. O'tpetlaringiz og'rimayaptimi mabodo? Yo'q, tuppa tuzuyman. Yaxshimisiz? Yaxshi. Ey, sandan xapaman men. Nimaga? Sen onajonimizga mehr bermayapsan. Qaramayapsan. Yo o'zim qarayman yo. Onajon, bo'ldi, bugundan boshlab o'zim sizga qarayman. Yo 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 yo. Kerak emas. Choyingizni ichavering. Axir siz meni onamsiz. Bilasiz, meni onam yo'q.
من آنم ارنده سیزن آنم دیگم من هره یه سیز من آنه جانم سیز وای بولده بولده اتری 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 یو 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 مایله مایله اتری وای توبه کلدم ای ارکه کشیم شنکه ان قیدم ها غش کتارم کولگن ازنیم آنه ارنده کرو دیزم من ها کچاقش کتاردم وای اوله اگر من سیزگم هست کچه من اتخودم وای توبه آنه جان من سیزو قوسم کور بب کلمن که الهیم کور بولین یا ای بولد بولد قلین آنه جان من نمه دیستیزم رازم من اخر سیز منگه شونده اویزدی بیرب قویدیز گل دی چرال قزدی بیرب قویگم باسیز کین کین هر کنی هر خل شرین تاملردن بیرب ترسیز قنده قلب سیزنی یخش گرمی بولاد آنه جان وای اوزم میخره بادم قدیزین اوی سن قنقا قاتل سن منگم از آنه جانمزگه بیرگن آنه جان آلین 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 کب کتا خاتن من تکم یمی من ارکک سیز یک تکم آلین کچی بولاده غش کتارب کولی سیز اوزی تکم اوی اترابتان تکمگه بلا بارم بر سورانه سقسن بوم اسمده هر کنه مستوه قل اورب چرچپ گیتم منگه قرن کیو لومبا لومبا قلب گوشلرن آب کب قوین سیر گوش کنه قلب سیق کنه قلب اوقات ده پشر بیراده سیز یا آخرات کم هنگ اما نه ایرکک بوب تروب ایرکک بوب تروب همه سکر رازو بولیب منه قزده شده من که اشلی اپ تو که منه پلونه سیز آلی اپ سیز که پلونه سیز که آب کب یری اپ تم ایرکک آیلا شنقه بولاده آیل وای آیلا شنقه بولیدیگه هم بسه بومسن توی کچسی نما بولده یخش اتمه خمسی چی ملده؟ سل تام تامیز اوزم نی ایرم نی کلتگی نی یکم براله که اوشب چون بایدم گپیزگی نما دیگنیز بو؟ من برا نما دیدم مو؟ من گه خلال ایرم نی قولی دیکن دیمن کمی درکتی بسن مو؟ دادم دادم کلده لی دادم؟ دادم کمی دیگن دین که؟ بلمی من دادم نم باشقه کم کلده داده داده فقط اصلا بیلش میخوب من سیگه خواست خمسن چون تور بیره من السلام علیکم نمانه چون درسن تینچلیمه؟ سن نان سورش گره تینچلیمه ده